Salom dostlar. Bugun sizlar bilan kompyuter ishlatishni endigina boshlaganlardan tortib, ko'p yillik kompyuter savodxonligi tajribasiga ega bo'lgan barcha uchun foydali karachi klavishlar yoki hotkeys, ya'ni 10 ta eng kerakli qisqa klaviatura kombinatsiyalarini ko'rib chiqamiz. Bar Win plus E tugmalari. Bu tugmalar yordamida istalgan paytda kompyuteringiz fayl menejeri, ya'ni kompyuter xotirasini ko'rsatuvchi papka oynasi ochiladi. 2. Alt plus Tab. Ba'zida biz kompyuterda bir nechta oynalar yoki dasturlar bilan bir vaqtda ishlashimizga to'g'ri keladi. Shunday paytda Alt tugmasini bosib turgan holda Tab tugmasini bosaversak, birin-ketinlik bilan barcha ochilgan dastur yoki oynalarga o'tish mumkin bo'ladi. 3. Win plus M. Ko'pgina oynalar bilan ishlayotganimizda ba'zida bizga o'z rabochiy stolimizni ochishga to'g'ri keladi. Bunday paytda Win plus M tugmalarini bosib, biz barcha ochilgan oynalarni pastga menyuga qisqartirib qo'yamiz. Endi o'z ish stolimizdan bemalol foydalansak bo'ladi. 4. Win plus raqamlar. Alt plus tabni o'rniga yana ham qulayroq bo'lish uchun Win tugmasi bilan biror bir raqamni bossak, bizga o'sha raqamda ochilgan oynani asosiy oyna sifatida ochib beradi. Misol uchun Win plus 1 ni bossak, biz ishlayotgan birinchi oyna ochiladi. Agarda Win plus 2 ni bossak, ikkinchi oynani asosiy qilib ochib beradi. 5. Win plus L. Ko'p hollarda uzoq vaqt davomida kompyuterda turli xil ishlarni bajarishimizga to'g'ri keladi. Bunday hollarda tanaffus olish uchun kompyuterimizdan uzoqroq ketishga to'g'ri kelsa, bu tugmalar bizga juda ham qo'l keladi. Win plus L ni bosish orqali biz kompyuterimizni bloklab qo'yamiz. Kompyuterimizni boshqalar foydalanmasligini xohlasak, avvaldan o'z учетный записimizga parol o'rnatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Olti. Win plus print screen. Biz uchun juda ham asqotadigan bu tugmalar yordamida biz kompyuter ekranining ayni paytdagi ko'rinishini rasm holatida kompyuter xotirasiga saqlab olishimiz mumkin. Endi faqat smartfonlarda emas, balki kompyuterda ham screenshot qila olasiz. Bu juda ham oson. Yetta. Win plus Ctrl D. Siz kompyuterda yangi virtual ish joyini ochishni bilarmidingiz? Agar bilmasangiz, buni qilish juda osonligini hozir bilib olasiz. Ko'pgina dasturlar bilan ishlayotgan paytingizda ushbu tugmalarni bosish orqali xuddi kompyuteringizni yangitdan o'chirib yoqqanday
yangi bo'mbo'sh virtual ish stoliga ega bo'lasiz. Bunday yangi oyna juda ham ko'p vaziyatlarda sizga ajoyib yechim bo'ladi. Ayniqsa, qilayotgan ishlaringizni to'satdan kirib qolgan odam ko'rishini istamasangiz, bu juda ham asqotadi. Yuqorida aytib o'tilgan tugmalarni bosib ko'rgan bo'lsangiz, shuncha ishlayotgan dasturlar, qilayotgan ishlarim qayerga yo'qolib qoldi deb qo'rqayotgan bo'lishingiz mumkin. Xavotirga hojat yo'q. Barcha ishlaringiz o'z joyida turibdi. Ularga osongina qaytib olish mumkin. 8. Win plus control strelkalar. Biz bundan oldin yangi virtual ish joyini hosil qilgan edik. Endi eski ishlayotgan oynamizga qaytish uchun Win control strelkalarni bosgan holda virtual oynalarning biridan boshqasiga osongina o'tishimiz mumkin bo'ladi. Chapga bossangiz, avvalgi virtual oynaga, o'ng tarafga bossangiz, keyingi virtual oynaga o'tishingiz mumkin. Toqqiz. Win plus control plus F4. Bundan oldingi tugmalar yordamida virtual oynalar hosil qilib, ulardan foydalanishni ko'rgan edik. Endi ushbu tugmalar yordamida keraksiz bo'lgan oynalarni yopib yuborishingiz mumkin. Win control D ni bosib, shunchaki yangi oyna qo'shing yoki Win plus control F4 ni bosib, ochilgan oynani yana yopib yuboring. On. Control plus Shift plus Escape. Ko'pincha bir nechta ilovalar bilan yoki dasturlar bilan ish olib borayotgan paytimiz kompyuterga nagruzka tushib, qaysidir dastur qotib qolib, ishni to'xtatib qo'yishi mumkin. Bu holatda kompyuterni o'chirib, yoqsak, boshqa ma'lumotlarni yo'qotishimiz mumkin. Buni oldini olish uchun Ctrl Shift Escape tugmalarini bosgan holda dispetcher zadach oynasini ochib, bu oynadan qotib qolgan, ya'ni ishni to'xtatgan dastur nomini tanlab, pastdagi Snyat zadachu yozuvi ustiga bosib, osongina ushbu dasturni yopib yuborishimiz mumkin. Ushbu ko'rsatgan ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. O'zingizni qiziqtirgan savollar yoki takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.